shu ichki ishlar vazirligiga borganimda ham otam aytardilar. Sen borsang, qizim, hujjatingni o'zim olib kelaman, qaytib dirdilar. Nimaga desam, sani joying mastirdilar. Gaplari uchta bola bilan qiynalmasan, qizim. Ke uyingga qarab turib bolar edik. Menga shu gaplarini o'zi kifoya. Shu gaplari. Noo'rin gap bo'ldi menga nisbatan. Gapirilmaganida men hozirgi kunda psixologiyaga bormagan bo'lardim. Formali ayollarni ko'rsam juda havas qilardim. Allohdan so'rardim. Bergan shuni kiyib, dedi. Nimaligini bilaydi. Ayol vujudida olovni ushlab turib, yuzida tabassum ulashuvchi xilqatdir. Zimmasidagi og'ir yuk bilan kelajak sari qadam tashlovchi, farzandlariga mehribon, umr yo'ldoshiga tirgak bo'lgan zot. Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan ayol ko'rsatuvi. Bizning bugungi qahramonimiz uzoq yillar ichki ishlar organlarida sharafli xizmat qilgan, otasining kasbini tanlagan Zilola Mirzahmedova. Assalomu alaykum. 1987-yil Toshkent shahrida ziyolilar oilasida tug'ilganman. Otam Xolmetov Muhammadin, o'zlari ham xodim bo'lganlar. Ichki ishlar vazirligi akademiyasini jinoyat qidiruv yo'nalishini tamomlaganlar. Onamlar Xolmetova Soatgul pedagog bo'lganlar. Dushanbani pedagogika universitetini bitirganlar. Hozirgi kunda nafaqada otam ham onam ham uyda. Oilada 3 nafar farzandimiz, akam Xolmetov Maruf 82-yil Toshkent shahrida tug'ilganlar. Opam Xolmetova Lola, u ham Toshkent shahrida tug'ilgan. Ikkinchi farzand o'zimman. Otam ish faoliyati tufayli tam juda kech kelardilar. Eng vaqtli kelganlari 11 bo'lgan. Uyga bayramlarda endi usiling o'sha paytda juda kam ko'rardik. Akam ota o'rnini bosgan. Bizaga qarab, onamga yordamchi bo'lib, hattoki esimda bor, bozorlarga ham birga borardik. Hammamiz yetaklashib, opam juda mehribon ayol, ichlari toza ko'ngil ayol. Banker bo'lganlar, hozirgi kunda oilada uy bekasi, uyda o'tiradilar. Men sport yo'nalishiga ketganman. 148-chi maktabni tamomlab, akademik litseyga kirganman. Akademik litseyda dizaynerlik yo'nalishi bo'yicha tamomlaganman. Endi qanaqa bo'lgan? Uydagilar shunga borasan, hunar o'rganasan deb shu litseyga kirganmiz, yosh bo'lganmiz, bir ota-onamiz tanlab berishgan o'sha o'qishni. Dizaynerlik bu ayollikka xos, tikuvchilik, bichish, chizish. Har bir ichimdan bu menga kamlik qilardi. O'shanda otamdan ruxsat olib Dinamo stadioniga sport to'garagiga qatnashib boshlaganman. Birinchi sport mashg'ulotim sambo bo'lgan. Samboga qatnashib yurganman-da, qo'lim singan. Keyin Dinamoda qo'llarim tuzalgandan keyin, gipslarni yechgandan keyin kickboxing turiga borganman. Odam bitta yo'nalishni tanlab olish uchun bir qancha yo'nalishlarni ko'rar ekan. Kickboxingda shug'ullanib yurdim-da, baribir ko'nglim to'lmadi. Xuddi nimadir bari yetishmayapti, qo'shimcha nagruzka yetishmayapti. O'shanda Asad aka degan trener bo'lardilar, qo'l jangi bo'yicha ularga borganman. Ularda qatnashib yurganman, zborni komandaga olganlar. Ularda qatnashib, o'sha yoshligi ham asosan Dinamoda o'tgan. O'qishni bitirib, litseylarni bitirgandan keyin Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga o'qishga kirmoqchi bo'lganman. Baribir ota-ona yordam beradi, hujjatlarni to'ldirish kerak bo'ladi u payt. Chop-choplada o'sha Ichki ishlar vazirligiga borganimda ham otam aytardilar. Sen borsang, qizim, hujjatingni o'zim olib kelaman, qaytib dirdilar. Endi otamga jahl qilib 4 yil oliy ta'limga o'qishga kirmaganman. Otam qizim kekir, mana yuridikaga borsang bo'ladi, pedagogikaga borsang bo'ladi. Siz yo'q, adashatga ruxsat bersangiz, faqatgina boraman degan. Adam bo'ldi, qarorim qat'iy, kirmaysan degan. Nimaga desam, sani joying mastirdilar.
og'irligi, mas'uliyati kuchli bo'lganligi uchunmi yoki qiz bola balkim noziroq yo'nalishda ketsin deganmilar. Shu 4 yil o'qishga topshirmadim, yurardim. O'sha Dinamoda sport bilan shug'ullanib yurib, qo'l jangi federatsiyasiga kotiblikka ishga kirganman. Birinchi ish faoliyatimni boshladim kotiblik lavozimidan. Keyinchalik Dinamoni o'zida Alatipov Baxtiyor aka degan inson bor edilar. O'shalar o'quv sport bo'limini rahbari edilar. Ya'ni sport yo'nalishi. Ziroliki seni taniyman. Shuda birga bitta bo'lim boshqaraylik. Sen ham sport yo'nalishidan, men ham rahbaring bo'laman, birgalikda ishlaymiz deganlar. Keyin Baxtiyor akani oldiga ishga kirganman. O'shadan hujjat yuritishi, mas'uliyat nimaligini ulardan o'rganganman. Davlat jismoniy tarbiya sport institutiga hujjatimni topshirganman. Sport psixologiyasi yo'nalishi birinchi ochilganida, men topshirgan yili shartnoma asosida o'qishga kirganman. Unda ham otam har tugur kirding qizim dedilar. Chunki endi otiga qasd bo'lganda bu ruxsat bermaganliklari uchun o'qishni bitirdim. Yarim kun o'qishdi, yarim kun ish faoliyatimni davom ettirdim. Formaga qiziqishim kundan kunga oshvordi. Sababi o'shalarning ichidasan-da. O'qish jarayonida turmushga chiqdim. Turmush o'rtog'im bilan sport jarayonida tanishganmiz. Millati bizga to'g'ri kelmagan deb uydagilar qarshi bildirgan. Oxirinki millatlari o'zbek. Ismlari ruscha bo'lgan. Vyacheslav. Keyin otamga aytganman, "Ota, bular otam bilan uchrashgan, gaplashgan, otamga yoqqan. Otam ruxsat berganlar. 26 yoshimda farzandli bo'ldim. Katta o'g'lim Timur. Birinchi farzand boshida ham ishga ham o'qishga qiynaldim-da azgina forma kiyish xayolimdan uzoqlashdi. Mar bir ichimda umidim bo'lgan 30 yoshimda shu formani kiydim. Birinchi kiygan paytim bunga rahmatli qaynatam yordam berdilar. Haqiqatan nima qilasan deganlar turmush o'rtog'im. Lekin qaynatam xolavatdi-ku shu narsani. Nimaga imkon bermaysizlar deb ular qo'llaganlar, ular yordam berganlar. Qizim qo'lingdan keladi. Sen kiyasanmi? Sen topshirib ko'rgan deganlar. Imtihonlardan o'tib, buyrug'im chiqqan kuni ancha eng baxtli odam bo'lganman. Buyrug'im chiqqanda 30 yosh edim. Farzandim uje. 5 yoshli farzand yugurib yurar edi. Formani kiydim. Hozirgi kunda 3 nafar farzandim bor. Katta o'g'lim Timur, u ham IT sohasiga qiziqadi. Shu ertalabdan kech qo'yib bersangiz, kompyuter texnikalarga qiziqadi. Angliski 12 yoshga kirgan bo'lsa ham, o'sha IELTS darajasiga keldi. Bu bilan faxrlanaman. Keyingi oy IELTS'imiz bor. Oyi, meni pasportim yo'q, meni topshiringman. Sen Instagram pasporting bor, topshirasan o'g'lim deb qo'yaman-da. Shu oddiy ingliz tilini bolam xolamay qoldi-da. Bo'ldi, oy shug'ullanmayman, charchadim. Har 3 yildan beri boraman. Ganizda o'g'lim, har yili chet elga chiqishni xolaysanmi? Xolayman. Yilda 2 marta bo'lishni xolaysanmi? Xolayman, ona. Sen bizani yo'l boshchimizsan. Sen tilni yaxshi bilsang, biz ana chet elda yurishimizga oson bo'ladi, o'g'lim, deb bilasizmi, to'g'ri motivatsiya bersangiz. Farzandga yoqadi-da. Yaqinda chet elga chiqib kelishdi. Otasi faxr bilan gapiryapti-da. Endi vaqt kelsa bolani oldi bu narsani kamroq aytamiz. Onasi dedi. O'g'lim o'ziga o'rtoq topdi. Nemis dedi, shunaqa chiroyli gapirdi. Yon tarafdan o'tirib qaradim, qilgan mehnatimiz bekorga emas ekan deb faxrlanib aytdilar deb narsani. Bolam kelgandan keyin, chetdan keyin, "Oya, ingliz tilimni davom eting, ko'proq qo'shing mana, o'ziga yoqdi bu narsa. O'zi yaxshi ko'rgan mashg'ulotini bersangiz, bola tortib ham ketadi." Ikkinchi o'g'lim rassom. Chizish yaxshi ko'radi. 5 yoshida shunaqa chiroyli rasm chizadi. Uni shug'ullandi. O'zimizni go'zal degan murabbiyimiz bor. Unga kelib qatnashdi. Shunaqa chiroyli chizadi. Qo'yib bersangiz, portretingizni ham chizadi. Yaxshi ko'radi. Kichkinam hali shoh. Menimcha bu mani yo'nalishim bo'yicha ketsa kerak. Chunki keladi. Yoqmagan narsasini sirasi etadi. Qoch dedi. Ket yonimdan dedi. Yoqmasa, kayfiyati bo'lmasa
u bajaradi. Jismoniy tarbiyani u bajaradi. Kech payt o'tiradi, muzika qo'yib qo'ysangiz, yoqib qolsa turib, prisidaniya ham bajaradi, jismoniy mashqlarni ham bajaradi. Shu Dinamoda ishlab yurganimda hozirgi BSP yigitlarini tanirdim. Biz birgalikda hamkorlikda ishlardik. Ulardan doim so'rayverardim, buyrug'im chiqdimi, buyrug'im chiqdimi deb. Oxiri bir kun telefon qilib, kadr ishga chaqirildi. Keldim, buyrug'imni e'lon qilishdi. Siz ishga shu kundan chiqasiz deb aytildi. Ishga chiqdim. Oxirgi otamni gaplari, "Bar o'zing aytganingni qilding" deb e'tiroz bildirmaganlar. Shuncha qarshilik bildirsam ham orzuingga yetding qizim. Sen bilan faxrlanaman deganlar. Oxirgi gaplari shu edi. Chunki bilasizmi nimaga? Otamni hozir tushunaman. Mas'uliyat juda katta. Ayol kishi ko'pchilikka kerak-da. Oilasi, farzandi, ota-onasi, uy ro'zg'or. Bitta mas'uliyat katta. Otam faqatgina menimcha shu qiynalib qizim qiynalib qolmasin deb ham qarshilik bildirganlar. Bu men uchun katta baxt bo'lgan. Forma kiyish. Chunki necha yillik orzuim bo'lgan. Emotsiyalarimni hozir aytib bera olmayman. Chunki bilasizmi, bir mendan baxtli odam yo'q dedi. Hatto men uchun turmushga chiqqanimda ham bu darajada baxtli bo'lmaganman, chunki orzuingiz bo'lgan deb u sizni. Formali ayollarni ko'rsam juda havas qilardim. Farzandli bo'lganimdan keyin ham forma kiymadim u hali. Shoxonadagi ayollarni ko'rsam, Dinamoda ishlagan formadagi ayollarni ko'rsam juda havas qilardim. Shu so'rardim, Allohdan so'rardim. Bergan shuni kiyib deb, nimaligini bilaydi. Ish jarayonida kirishib ketish jarayoni men uchun yengil bo'lgan. Chunki yigitlar hamkorlikda o'rgatishgan, qatta nima qilishi, qatta nima qo'yishi. To'g'ri, boshida xato kamchiliklar ko'p bo'ladi, chunki siz İçki İşler Vazirliği Akademiyasını bitiruvchisimasiz de. Şulada yigitlarimiz tomonidan doim qo'llab-quvvatlanganman. O'z paytida qiyinchiliklarim bo'ldi. Ishonasizmi hozir aytsam, hattoki shunaqa jahl ustida ham formani yechib ketishga tayyor edim. Hatto shunaqa vaziyat bo'ldi, shu bo'ldi. Ishlamayman bu formada deb formani yechib ketaman. İş ko'p ishlamadim deb vaqtda bir orada jahlam qildim. Hatto xo'jayinimga aytdim. Ishlagim kelmayapti, bo'ldi, yechib ketaman. Oilamni, o'zimni, vaqtimni, energiyamni, kuchimni oilamga beraman deb. Bilasizmi, ular tomonidan nima deyildi? To'g'ri maslahat berganlar. Mayli, ichsin yech. Lekin sen buni yaxshi ko'rasan, sen ichida yurasan, sen shu bilan o'sting. Tayyor bo'lsan tashab ketishga deganlar. Yo'q, baribir tashab ketmadim formamni. Lekin hozirgi kunda bu narsani xolamayman. O'zim ishimni yaxshi ko'raman. Bog'liqligi ko'pdi. Sport, jismoniy va jangovar yo'nalish. Siz yaxshi ko'rgan narsalar, siz orzu qilgan forma, siz yaxshi ko'rgan sport mashg'ulotlari barchasi birda. Aslida har bitta odamning o'zining g'ururi bo'ladi. Vaqti kelsa birovni xafa qilasiz, kechirim so'rash oson. O'zingiz yaqinlaringizga kelganda nimagadir ichkarida to'sqinlik bo'ladi-da. Xuddi xati begina emas-ku, o'zingiz oilangiz, o'zingiz davringiz. Hech kim tushunmasa ham uydagilar tushunadi. Men yosh qiz bo'lganman. Men qatidir xato qilganman deb o'ylamayman. Qilgan bo'lsam ham vaqtida kechirimini so'raganman. Faqatgina bilasizmi, onamga nisbatan ayta olmayman. Onamni xafa qilganman. Ko'p xafa qilganman. Endi buni farzandli bo'lgandan keyin o'sganingiz sari, kattalashganingiz sari bu narsani tushunarkansiz. O'zingizning xatoingizni, kamchiliklaringizni, qatta nima deb dillarini og'ritganimni. Hozirgi kunga qadar ham onam telefon qilsalar, "Oyi, ishdan qaytyapman." desam, "Qizim kech bo'ldi-ku." Sen oya qaytmam. Ovqatlaring bormi deb qo'yadi. Oqki ovqat solib beraymi deb qo'yadi odamlar. Ke qizim, qarashvoring, ke qizim, yordamlashvoring. Haligacha bilasizmi? Gaplari 3-4
kutup alıp ne kıynalmazsan kızım. Ki uyumge karab durup alırım dedim. Menge şu geplerin oza kifayı. Şu geplerin. Dünyada en taze sözünü kıdırıp anamın derdine şifa soradım. İnsan dünyaya gelipti ki, atrofdagilar hamisha u haqida nimadir deydi. Hayotimizda shunday hodisalar bo'ladiki, boshida salbiy ko'ringan fikrlar keyinchalik ijobiy o'zgarishlarga turtki bo'ladi. Qahramonimizning hayotida ham sodir bo'lgan bu kabi voqea uni psixologiya sohasi tomon yetakladi. Rossiya Federatsiyasining Sinergiya universitetida talabasiman. 3-chi semestrimni yakunlayapman hozirgi kunda. Mutaxassisligim psixolog konsultant. Bu soha o'zimga juda yoqadi. Shu psixologiyaga kirib kelganimda ko'p narsani angladim. Ko'p narsani o'rgandim. Farzandli bo'lganimdan keyin 3 oydan keyin dekretda bo'lsam, sportga qatnab yurdim. Sport mashg'ulotlarini o'tib, yigitlarimiz rolini qarashib bor, ayollar bor, ayollarda o'zi chiqib nazorat qilib bering deyildi. Chiqib nazorat qilib yurdim. Noo'rin gap bo'ldi menga nisbatan. Hali psixologiyaga bormagan edim. Menga nohaqlik bo'ldi desam bo'ladi-da. Vaqti kelsa etmagan gapingni ham etdi deb eshiyadi bizani xalq yaxshi ko'radi yoniga bitta so'zni qo'shib borishi. Shu darajada bir narsa o'zimga qaytib keldi-da. Menga bu juda og'ir bo'ldi. Bir odamni juda yomon ko'rdim. Men bu psixologiyaga borishimning boshlanishi. Keyin to'xtadim. Men bosishim kerak, men deb o'tgan narsani deb o'qishga bordim. O'rganishlar, izlanishlar jarayonida shu odamga oxirda ishonasizmi, minnatdorman shu odamga. Agar o'sha paytda shu vaziyat bo'lmaganida, menga nisbatan nohaqlik gapirilmaganida, men hozirgi kunda psixologiyaga bormagan bo'lar edim. Men tashqi dunyoni bilasizmi, qanaq ko'raman. Atrofimdagi odamlar men uchun oyna. Aslida ularning go'zalligini ko'rsam, o'zimni ko'raman. O'zimni kamomatimni kimnadir ko'rdimmi, o'zimni o'zgartiraman. Balkim o'shanchun ham hozirgi kunda bir baxtli yashash oson bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu hayotda aslida bilasizmi, barcha narsa oson. Faqatgina o'zimizga o'zimizni qiyinlashtiramiz buni. Oddiy narsa, ertalab turasiz-da, bugun kech qolaman desangiz, aniq kech qolasiz. Chunki bizani niyatimiz, bizani fikrimiz bu bizani duoimiz. Ertalabdan hamma narsaga ulguraman deb chiqing. Ishxonaga yetib kelishingizga 15 daqiqa qolgan bo'lsa ham, uzoq yo'ldan bo'lsa ham, vaqtiga yetib kelasiz. Niyatga bog'liq. Haftani seshanba va juma kunlari ertalabki sport mashg'ulotlariga avvallari borgim kelmas edi. Chunki aniq boraman, ayollar chiqib chiqsa, bir-bir bilan gapirsa, sport jarayoningiz, mashg'ulotingiz buziladi-da. Siz bu uchun to'ril o'qib qo'ygansiz. Ma'lumotingiz oliy, siz sport mashg'ulotingizni ideal darajada olib borishingiz kerak bo'ladi. Hozir kunda sport mashg'ulotiga yaxshi ko'rib boraman. Mazza qilaman. O'zim ham shu ayollar bilan. Oldin shunaqa og'ir bo'lib kelardim sportdan keyin. Shunaqa kelardim-da. Endi bari dush qilasiz, cho'milib olasiz. Shunaqa xuddi bilasizmi, bo'yningizga yukka olib kelgandek bo'lardim. Chunki hamma ayollarning xarakteri har xil. Bitta mashg'ulotga kelsa 100-120 nafar ayol keladi. Jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish, uni yaxshi ko'rish har kimga ham berilmas ekan. Odamni o'zini missiyasi bo'ladi, o'zini yaxshi ko'rgan professiyasi bo'ladi. Masalan, men qo'l jangida shug'ullangan bo'lsam, turmush o'rtog'im hozirgi kunda aytishnik, shaxmatchis bo'lganlar o'zlari. Nizoli vaziyat uyda bo'ladi. Ammo emotsiyaga berilib ovozimni ko'tarsam, endi ular aqlli inson deb mod qilib qo'yalib, gap bilan mod qiladi. Uyda hech qachon urush janjal to'g'ri bo'ladi. Lekin qa baland ovozda bir-biringizni xafa qiladigan darajada gap talashmaymiz, chunki farzandlar bor. Farzandlar sizdan ko'rib tarbiyani oladi.
Orasini aytaman, mobilni urish janjal bo'lmaydi. Kostemasin bo'lmaydi. Chunki bilasizmi, charchab kelaman. Ortiqcha gapirmanglar, chunki bilasizlar, yo'lda bola uchta bolani olib kelaman, darsini qil, to'garagiga olib bor. Qaynanam zolatoy ayol. Juda-juda ishonasizmi, haligacha aytaman, oddiq kunlari keladi deb zaniki. Ish qildirmanglar. Qo'ying qizim, qilmang deydilar. Men sog'inaman qaynanamni. Birga turmayman. Yo'q, sizlar bilan turmayman. Ha, men o'zingni biz alohida turamiz. O'zini nima alohida turishadi? Yo'q deydiz. Men alohida turaman. Shu bayramda yig'ilamiz. Qaynatam rahmatli bo'ldilar. Juda ajoyib inson bo'lganlar. Men otamni yaxshi ko'rganman, qaynatamni. Katta kelin bo'lganman deb qizim deb qaraganlar. Hattoki uyda o'tirsam, "Ada, kiyuring bozorga borib kelaylik, aylanib kelaylik" dedi. O'tganlarida juda qiynaldim. Juda qiynaldim. Davlat pensiyasini yemasdan ketyman dedilar, hazillashardilar. 60 yoshda avgustda pensiyaga chiqishlari kerak edi. Iyun oyida berib qo'ydik. Farzandlariga ilm berdilar. Farzandlariga ortiqcha narsa bermadilar, bor imkonlarni bilimga berdilar. Bilasizmi, men o'zim otamni juda yaxshi ko'raman. Ishdan kech kelishlari, bayramlarda ko'rmasdik-da, hatto bu yetti narsa esimda qolgan. Mustaqillik bayramida bizani zaparka borganlar. Asosan ona bilan, akalar bilan, adam davlat ishchisi bir orada jahl qilganman bu narsaga, chunki farzand ota-onani mehriga zor bo'lsa-da. Ota baribir ota o'zining mehrini beradi, ona o'zining mehrini beradi. Shu narsalarga bir jahl qilganman-da. Yoshligimizda sizni ko'rmasdan qotdi, hattoki shu gapni gapirganman. Yoshligimizda menga kerakli paytingizda eshitib bo'lgansiz-da deb. Chunki erkak bo'lganman-da, hamma narsani gapirib yuborardim. Ada, shunaqa paytda yonimda bo'lmadingiz, ada, shunaqa paytda ishda edingiz. Qarang, yerdimaloq shu ishni yaxshi ko'rdim. Adam kiygan formani yaxshi ko'rdim. Bu sohaga kelib, otamni endi tushundim. Shu forma kiyganda tushundim. Nimaga bizlar bilan doimiy ravishda bo'lmaganlar? Chunki yurt tinchligi uchun ishxonada bo'lganlar. Bu yurt tinchligi, bu xalq farovonligida qilayotgan mehnatimiz, bu oliy, juda bir yuqori mehnat bu. Birinchi marshrutka yurishi uyda otam o'rgatganlar. Rahbar oldi qanaqa ches berishi otam o'rgatganlar. Formaga kirmoqchi bo'lgan ayollar uni formani go'zalligi uchun emas, shu ishni yaxshi ko'rib kirsa boshqacha. Bir xil formasiga havas qiladi. Chiroyli turishiga, chiroyli qizlarni ko'radi, u juda ham yarashgan, chiroyli formasi deydi. Har xil gaplar bo'ladi, bilasizmi, forma kiygan ayollarni. O'zimizni sohamizda yaxshi yomon gaplar bo'ladi. Orqangizdan gapiradi kimdir. Ko'chada fuqarolar tushunmasdan gapiradi kimdir. Bunaqa narsalarga ahamiyat berish kerak emas. Otamga rahmat deyman. Meni doim qo'llab-quvvatlaganliklari uchun. Onamga rahmat deyman, go'zal duolari uchun. Ular bor, biz yuramiz shundoq. Akamga rahmat deyman. Gapirib-gapirib turadi. Chetga olib chiqib keta olmayotganliklari uchun. Opamga rahmat deyman. Eng katta sabr opamda-da. Ulardan o'rganganman. Ularga rahmat, yonimda borliklari uchun. Turmush o'rtog'imga hozir shunaqa yurganim uchun, baxtli bo'lganim uchun, erkatoy bo'lganim uchun, qaynanamga qizlarida yaxshi ko'rganliklari uchun, farzandlarimga Timur o'g'lim men uchun do'st. O'g'lim, lekin ko'proq do'stim. Doim qarashganim uchun, ukalarini darslarida yordam berganim uchun, Imronim bir ajoyib farzand, Alloh tanigan farzand. Unga ko'rib ko'p narsa o'rganaman. Unga rahmat, eslatib turadi bizni. Kichkinam, boriga rahmat. Yaxshi ham tug'unman deyman shuni. Kichkina o'yinchog'imiz biz uni uyda yuguraveradi. Hamkasblarimga rahmat. Shum, baxtliman, alhamdulillah.
Bugungi 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan ko'rsatuvimizning qahramoni ilm olib, o'ziga bo'lgan ishonchini ortirayotgan hamda atrofdagilarga ham bu borada yordam berishga bel bog'lagan matonatli ayol Zilola Mirzaahmedova bo'ldi. Keyingi sonlarimizda yangi qahramonlar bilan ko'rishguncha salomat bo'ling. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol. Bu bir kam dünyada kimning baxti but ayol qaddingni tik tut ayol alamlaring yut ayol bak bu bir kam dünyada kimning baxti but ayol gündüz yarım tun yarım azal Kaşların yağ usma koy, indi